Ha, ey, sen. Vivanova do'konimizda shunday zo'r kiyimlar assortimentlarimiz ko'p. Sizlar uchun Vivanova do'konimizda shunday klassik deysizlarmi, futbolkalar deysizlarmi, hammasini Vivanovaga olib kelganmiz. Bu мужской qatorimiz bo'ladigan bo'lsa, женский qatorimiz ana yoqda. Vivanova do'konimizda barcha ayol qizlarimiz uchun shunday yozgi chiroyli kolleksiyalarimiz kelgan. Bir-biridan chiroyli yubkalarimiz va chiroyli narsalarimiz mavjud. Pijamalarimiz va barcha ayollarga kerakli yozda eng zo'r mavsumga tushadigan kiyimlarimiz bor. Bemalol do'konga tashrif buyurishlari mumkin. Ha, yangi kolleksiyalarimizdan aytadigan bo'lsak, детский o'zlaringizning farzandlaringiz uchun shunday chiroyli, мощный, zo'r, sifatlaridan bomba bo'lgan shunday farzandlaringiz uchun ko'ylaklarimizdan bor. Sizlarni Vivanovada kutamiz, yana женский, детский sini aytamiz. Qo'shqi sozon, что edi? Детский женский do'konimizdan barcha turdagi yozga mo'ljallangan bolajonlarimiz uchun ajoyib narsalarimiz, kiyimlarimiz, oyoq kiyimlarimiz mavjud. Barchangizni Vivanova do'konimizda kutib qolamiz.